BBC Jahon xizmatining o'zbek tilidagi dasturi Afg'oniston, mintaqa va jahon yangiliklari bilan davom etadi. Internetdagi adresimiz bbcuzbek.com. BBC London. Assalomu alaykum aziz tinglovchilar, BBC to'lqinlarida o'zbek xizmatining yarim soatlik dasturi. Bugun Savr oyining 23-chisi, yakshanba dasturimizdagi mavzular: Afg'oniston shimol-sharqida joylashgan Qunduz shahri atrofida hozirga qadar ham to'qnashuvlar davom etib kelayotgani aytilmoqda. Qunduz shahridan necha chaqirim uzoqlikda joylashgan Katakhel deb atalgan qishlog'i. Qattiq to'qnashuvlarga sahna bo'lgan mahalga borgan muxbirimiz lavhasi. Foryo viloyatida barq poyalaridan biri portlatilgani sabab markaz dohil 4 tuman barqdan mahrum qolgan. Endi muammo yaqinda hal bo'lishi mumkinmi? G'azni viloyatida qurolli muxoliflar tahdidlari bois kamida 30 qizlar maktabi eshigi yopilgan. Mamlakat bo'ylab naqarorliklar ortib borar ekan, najjorlar esa ishlari rivojlanib borayotganidan xursand. Tobiston kelib yaxshi bo'lib ketyapti ishlar. Qo'shimcha najjorlik ko'p, nufus ham ko'p. Yechtadi bulohira najjorlarga ish bor. Va boshqa bir qator mavzular bugun BBC to'lqinlarida. Kobul studiyasida sizlar bilan Fazil Ahmad Yalg'uz sharhu tafsirlarga o'tishdan oldin jahon, mintaqa va Afg'onistonga oid yangiliklar bilan hamkorim Humoyin Hadid. Salom. Amerika Shimoliy Koreya yangi mushak sinoviga qarshi aksilamal bildirib, bu mamlakat uzoq yillardan beri dardisarga aylangan va unga qarshi tahrimlar kuchaytirilishi kerakligini ta'kidlashgan. Japon bosh vaziri ham Shimoliy Koreyaning takroran mushak sinovlari Japonga qarshi katta tahdid ekanini aytgan. Shimoliy Koreyaning asosiy ittifoqchisi hisoblanmish Chinning aytishicha, Shimoliy Koreyaning bu harakati Birlashgan Millatlar Tashkilotining xavfsizlik kengashining qat'anomalariga zid bo'lgan. Bundan bir necha soat oldin Sivildagi Yunhap xabar ajansining e'lon qilishicha, Shimoliy Koreya bir ballistik mushakni sinovdan o'tkazgan. Eronda ro'y bergan zilzilada 2 nafar qurbon va 10 kishi ham yaralangan. Xoroson viloyatining Bujnurt mintaqasida ro'y bergan zilzilada 2 nafar o'lib, 225 kishi ham yaralangan va o'tgan kecha ro'y bergan zilzila Richter hisobida 5.6 daraja bo'lgani aytilgan. Yevropa ittifoqi polisi sayberiy tahdidlar oshgani borasida ogohlantirib, juma kunidagi sayberiy hujum qurbonlari soni 200 holatdan oshganini e'lon qilib, bu hujum kamida 100 yillik mamlakatga amalga oshganini aytgan. Yevropa polisi raisi Rob Van Rijtning aytishicha, bu hujum dunyoda mislsiz bo'lib, hujum uyushtirilgan aksar kompyuterlar buyuk shirkatlarga qarashli bo'lgan. Shuningdek, dushanba kuni ham aksar mamlakatlarda so'nggi sayberiy hujum qurbonlari oshishi mumkinligi borasida ogohlantirgan. Afg'oniston hukumati polis safida fisod oldini olish uchun polis qonunini qayta ko'rib chiqishga qaror olgan. O'tgan hafta Jamhur Rais G'ani Ichki ishlar vazirligini fisod yuragi deb aytgandi. Endi esa Ichki ishlar vazirligi butun Afg'onistondan amniyatiy mutaxassislar, huquqdonlar va madaniy jamoa a'zolarini Kobulga da'vat etib, polis qonunini qayta ko'rib chiqilishi uchun ular bilan maslahat boshlagan. Ichki ishlar vazirligi huquqi bo'limi mas'uli Abdurrahim Shujo: "Darami maoshat yakna bi'adolati vujud dara. Ba tavr misol shu oyliklarda bir tur adolatsizlik mavjud. Misol qilib aytganda, bir polis boshlig'i general 30 yil ham ishlagan. Maoshi 30-35 ming afg'oni, ammo bu vazirlikka bir nafar maslahatchi va yo ham mulkiy muavin sifatida ishga olinadi. Unga 1.5 lakh oylik beriladi." Afg'oniston Omma sog'lik vazirligi ertadan boshlab polio kasalligini emlash dasturini bu mamlakatning barcha viloyatlarida boshlanishdan xabar bergan. Dastur 3 kun davom etib, 5 yoshni to'ldirmagan qarib 6 million bola vaksin bo'lishi mumkinligi aytilgan. Omma sog'lik vaziri Feruzaddin Firuz falaj kasalligini intiqol topish fasli boshlanganini aytib, shu bois ham sharoitga mos bolalar vaksin bo'lishi zarurligini ta'kidlashgan. Taliban guruhi Foryo viloyatidagi barq poyasi portlatilganini, bu guruh buyrug'i emas va bunday ishga qo'l urganini jazolantiramiz deb aytgan. Shanbe kuni bu viloyatning Shirin Tagob tumanida barq poyalaridan biri portlatilib,
Hozir bu viloyat markazi dohil 4 tuman aholisi barq quvvatdan mahrum bo'lgan. Foriyob suv va barq riyosati boshlig'i Sayyid Abdulhamid mintaqa amniyati ta'minlanmasa barq jarayonini qayta faol qila olmasligini aytgan. Va so'nggi xabar ham shuki, ikki afg'on judochi turkiyalik raqiblaridan mag'lub bo'lgandan so'ng Ozarbayjonda o'tkazilayotgan Islomiy mamlakatlarning 2017-yil o'yinlar davomidan mahrum bo'ldi. Afg'oniston terma jamoasi a'zolari Vahidulloh Yusufzay va Mahmudul Haq Mahmudi bugun turkiyalik judochilar bilan uchrashgandi. Ozarbayjonda o'tkazilayotgan Islomiy mamlakatlarning 4-chi davr musobaqalarida yillik 6 mamlakat ishtirok etishgan. Afg'oniston Milliy Olimpiya Qo'mitasi so'zchisi Ehson Niro bunga qaramasdan afg'on sportchilarining muvaffaqiyatiga xushbinlik bildirgan. Bugun hukumat tomonidan himoya bo'lmaymiz. Tabiiyki, sportchilar ruhiga manfiy ta'sir qoldiradi. Moliy himoyadan tashqari ma'naviy himoya ham hukumat tomonidan ko'rsatilmaydi. Ular bir dunyo umidsizlik bilan safar qiladilar. Yoshlarning jiddiy qarorlariga qaraganda, turli bo'limlarda yutuqlarga erishishga umidlar bor. Afg'oniston mintaqa va jahonga oid yangiliklar edi. BBC o'zbek xizmatini jonli ravishda Kobul studiyasidan tinglamoqdasiz. Barnomani sharhi tafsilotlar bilan davom beramiz. Harchand mamlakat shimol-sharqida joylashgan Qunduz va Taxor orasidagi qatnov yo'l trafik yuziga ochilgan, lekin shunday bo'lsa ham hanuz shahar atrofida to'qnashuvlar davom etmoqda. Amniyat maqomlariga ko'ra Qunduz shahri Taliban nazoratiga o'tish xavotirlarini bartaraf etishga muvaffaq bo'lishgan. Ammo Qunduzga safar qilgan BBC muxbiri Mubin G'afurning aytishicha, 10 kundan beri ro'y berib kelayotgan to'qnashuvlar mahal aholisiga og'ir zarar yetkazgan. Qunduz shahridan necha chaqirim uzoqlikda joylashgan Kattaxel deb atalgan qishlog'i, afg'on amniyati kuchlari va Taliban qurollari o'rtasidagi so'nggi to'qnashuvlar ham xuddi shu qishloqda shiddat topgan edi. Hozir ham bu qishloq atrofida janglar hamon davom etmoqda. Bu mahalladagi postani Taliban qurollari 8 kunga qadar muhosaraga olib va aholi voylaridan bu postani nishonga tutar edilar. Ammo qo'shimcha kuchlarning yetib kelishi bilan amniyatli kuchlarni tanho bu qishloq balki Qunduz va Taxor arasida joylashgan qatnov yo'ldan ham qurolli muxoliflarni ortga chekintirishiga muvaffaq bo'lishgan. Qunduzga yetib kelgan omma tartibni saqlash polisining qo'shimcha kuchlari qo'mondoni Hamid Borakzayga ko'ra, ular Qunduz shahri ustidagi erik tahdidni bartaraf etganlar. Bu muhim bir nuqtadir. Haqiqatan ham dushmanning ko'p hujum qilgani buning muhim ekanligini anglatadi. Agar bu postani tasarruf etib qatnov yo'lini nazoratlariga o'tkazsaydilar, Qunduz uchun katta bir tahdid bo'lib, shu bilan Qunduzga ham keng zarar ko'rsatardi. Bu amniyatli posta atrofidagi bir qator aholi uylari NATO quvvatlariga qarashli uchoqlar tomonidan tahrib etilib, ularni bor yog'lari ham o't berilgan. Uylardan birida kichik bolalar va ayollarga qarashli kiyimlar va ashyolar yongan. Hamda hujum uyushtirishdan oldin o't olgan beshikdan kichik bola chiqarilib, tinch mahalga olib borilgan ekan. Bu o't berilgan uy egasining inog'asi Ahmad Toyirga ko'ra, inog'asi kundalik 200 afg'oni daromadi bor edi. Ammo uyiga Taliban qurollarini kirib kelishi bilan katta zarar ko'rgan. Taliban 2-3 kun shu yerdan turib, postani nishonga olishdi. Taliban shu yerda edilar. Keyinchalik uchoq kelib, loyzar bilan bu uyni nishonga olib, hamma bor yog'ini o't berdi. Men hozir Qunduz shahri markazidaman. Harchand Qunduz shahri atrofida to'qnashuvlar afg'on amniyati kuchlari va Taliban orasida davom etmoqda, lekin shunday bo'lsa ham ko'raman shahar ichiga ko'plab aholi kelib, bozorlarni qilyaptilar, ular kerakli ashyolarni sotib olmoqdalar. Men esa yaqinimda bo'lgan bir aholi bilan suhbatlab, eng so'nggi vaziyat borasida u kishidan so'rayman. Siz birinchi o'zingizni tanishtirib aytsangiz, Qunduzda vaziyat qanday hozir? Banomi xudo, men Hakim Asosman, birtay boshindoy Qunduz shahridan. Endi o'z nazaringizga vaziyat o'tmishlarga qaraganda qanchalik o'zgargan, qanday hozir vaziyat? Meni nazarimdan vaziyat shahar Qunduz yaxshi bo'lgan 4 yo 5 kun
اول وضعیت یخش همست دو مردم نگران دو قرق قدر الله مردم وحشت که دو شهرگه کلو بل مردلا و فعلا یخش بولگن شهر و همه کم بازارگه کلدو کتا دو ویز ایشلر نو قلدلا و مردم فعلا ویز کاربارلر نو یخش نو مسگه قلدو اما اطراف لگه فعلا هم ترس وحشت با مردم اونچا بار میدو هرچند بندن 2 یل آلدن طالبان 2 مرتبه بو شهرنین اوز نظرانلرگه اوتشکن موفق بولگنه ده لیکن بندن قریب 10 کن آلدن یعنی هم بو شهرنین آلش مقصده او چون اولار کنگ هجوملرنه بویرگه ویشتردلر اما اولارنین هجوملره امنیتی کشلر تماندن آرتکا چکنترلده مبین غفوری BBC قندوز Qunduz shahridan men bilan to'g'ridan to'g'ri telefon orqali hamkorim Mubin G'afuri aloqada. Endi so'nggi vaziyat borasida ma'lumot bersangiz, mana siz aytdingiz, guzorishingizda ham Qunduz atrofida janglar davom etmoqda ekan. Endi hozir vaziyat qanday? Marhamat. Hozir men shu Qunduz shahrining Chavk mahallasida men shu yerda ko'ryaptimki, shahrning ichida aholi kelganlar, ular o'z ishlariga bandlar. Ammo shahar atrofida hanuz ham to'qnashuvlar ro'y berib kelmoqda. O'tgan kuni men xuddi to'qnashuvlar ro'y bergan mahallalardan biriga bordim. U yerda to'qnashuv kela dedilar va aholi mahalladagi aholi hanuz ham bu yerda tashvish bildiradilar. Endi mana Qunduzda 10 kundan beri to'qnashuv davom etib kelayotgan ekan va bu to'qnashuvlar sabab ko'pchilik oilalar avora bo'lgan edi, o'z uy joylaridan boshqa bir mintaqaga ko'chib ketgan edi. Endi avoralar vaziyati qanday bo'lgan? Bu xususdan ma'lumotlar bormi? Hatto avoralar borasida amdagi maqomlar va hukumat mahalliy maqomlari aytadilarki, bizlar bu borada e'tibor qaratganmiz, lekin biz aloqada bo'lganlar mana bilan biz aloqa tortib ular mana bilan suhbat qilganimizda ular aytadiki, anozam bizlarga yetarlicha yordam berilmagan, ular har kimni o'yiga yomon holatga hayot kechirib kelayotganini iddao qiladilar. Endi mana shu Qunduz Taxor rastasidagi yo'l yopiq edi bu 10 kundan beri. Hozir mana yaqindan borib ko'rgansizlar, endi bordi keldi, bormi mardim o'tib qaytayapma ko'p sonda. Qachon Qunduz shahrida so'nggi amaliyotlar yoki so'nggi to'qnashuvlar 10 kundan beri boshlangan. Lekin bu to'qnashuvlar ortidan va o'zingizdan ma'lumki, Qalayzor tumani Taliban nazoratiga o'tdi. Taxor va Qunduz orasida joylashgan shu yo'l ham Taliban nazorati ostida edi. Ammo bu 3 kundan beri bu yo'l ochilgan, lekin 3 kundan beri ham aholi borib keldik qiladilar. Biz haydovchilar bilan gaplashganimizda ular aytadilarki, yo'l biroz buzuq edi, bu yerda urushlar jarayonida toliblar moynalashtirilgan edi, shular sabab ular qo'rqgan hamda yo'lda hanuz ham yo'rmonzol bo'lgani uchun ular aytadiki, mabodo Taliban yo'rmonzollar ichida o'zlari joylashtirib, amniyat quvvatlari o'tishi bilan ular yana qayta bu yerda ularni hujum tutishi va aholining o'limlariga ham sabab bo'ladi. Aynan shunday vaziyatga o'tgan kuni va bugun ham harbiy qormonlar o'tishi bilan Qunduzda va Bag'ron o'rtasida joylashgan shu yo'lda ham ular hujumga tutilgan edi. Endi shunday xavotirlar hanuz ham mardim orasida mavjud. Rahmat, Qunduz shahridan hamkori Mubin G'afur edi. G'azni viloyati mahalliy mas'ullarining iddao qilishlaricha Taliban guruhining tahdidlari oqibatida viloyatda kamida 30 ta qizlar maktabi eshigi yopilgan. Bu mas'ullarga ko'ra bu maktablar ma'rif idorasida ro'yxatga olinmagan va masjid va uylarda norasmiy ravishda faoliyat yuritmoqda ekan. Taliban guruhi hech bir maktab va madrasa ular tomonidan yopilmaganini aytgan. Mavzu tafsiloti bilan hamkorim Hayot Shayvon. G'azni viloyati mahalla mas'ullarining aytishlaricha bu qizlar madrasalari o'tgan kun ta'til qilingan. Bu madrasalar G'azni shahri va uning atrofida faoliyat yuritmoqda edi. Mazkur madrasalardagi shogirdlar va muallimlarning BBC'ga aytishicha Taliban bu madrasa mas'ullari bilan aloqa o'rnatib, ulardan maktablari eshigini yopishlarini so'ragan. Va maz roza session bata hala dar madrasa narafdim. Khub da yi madaris khanuma wujud dashtan ki... Men shanbadan beri madrasaga bormaganman. Bu madrasalarda ayollar Qur'on o'qishardi va dars beradigan ustozlar ham ayollar edi. Va hech qanday muammo ham mavjud emas edi. G'azni polis idorasi qo'mondoni Aminullo Amarxilning aytishicha ro'yxatdan o'tkazilgan hech bir davlat va nodavlat maktablari eshigi yopilmagan va uzoq masofadagi ro'yxatdan o'tmagan maktablar yopilgan bo'lishi mumkin. Aytilishicha bu madrasalarda yuzlab qiz diniy masalalar bo'yicha ta'lim ko'rishmoqda ekan. G'azni ma'rif idorasi raisi Mahmad Obid Obidning aytishicha, bu madrasalarni qayta ochish uchun mahalla oqsoqollaridan Taliban bilan muzokara qilishi so'ralgan. Mudori
مدرسه است که به طور محلی در مساجد و در خانه های مردم فعالیت میکرد. بو مدرسه‌لار محل شکلده مردمنین اویلارده و مسجدلرده فعالیت قلارده. منین معلوماتمی کوره شبنامه نشر ایتیلگاندن سون بو مدرسه‌لار یاپیلگان. قوم اقساقللری هم بو مدرسه‌لار قایته فعالیتگه باشلاش اوچون سعی حرکت قیلیشموقته. اما انوزگه قدر بیزگه هیچ کی مراجعت ایتمگان. لیکن شونگه قرامستان بیز بو مدرسه‌لارنین قایته اچیلیشی اوچون قولیمیزدن کیلادیگان حرکتنی ایامیمیز. هر طرفی از ی وطن باشه خصوصا ولایت غزنی متلاشوی خودا میکنه. غزنی ولایت ولایت کنگش رئیس خالقداد اکبر محل مسئولاردن بو مسئلانه کلشو ورقال حال ایتشنه سورگن. طالبانین ایتشو چه بو گروه هیچ بر مکتب و مدرسانین یاپلشی که باعث بولمگن و یشگی یاپلگن هیچ بر مدرسه گه مسئولیم از. bbcuzbek.com و رادیو ده سوز سزگه روکنه افغانستان و دنیانین یورک روش حقه ده سزنین سوزینگز BBC لندن. Shimoli Foryob viloyatida oxirgi yillarda temir uskuna asboblaridan tayyorlanayotgan darvoza va kilkinga qaramasdan najjorlar kasbi o'z o'rinini saqlab qolgan. Ko'pchilik aholi bu ish bilan shug'ullanib kun kechirishmoqdalar. Filizga oid uy buyumlari rivojlanishiga qaramasdan aholi ham ko'pchilik yog'ochdan yasalgan uy buyumlarini yoqtiradi. Foryobdagi hamkorim Shafiy Bek o'g'li bu haqda lavha tayyorlagan. Maymana shahridagi mana bu rastada qator do'konlarda odamlar najjorlik ishi bilan band. Najjorlardan biri kilkin tuzatsa va yana biri esa eshik tuzatmoqda. Xulosa har kim mushtarisi bergan farmoyishiga qarab ishlab turibdi. Bu yerdagi najjorlardan ishlari vaziyati qandayligi borasida so'rayman. Hozir yaxshi, to'liq qishdi, yangi tobistondan kelib yaxshi bo'lib ketyapti ishlar. Nimalar tuzatasiz? یشی کلکین آلموره تخت خواب یش داده بله آخره ناجور لگه ایش بار تو نفوس کو پیاد جامعه که ضرورت دیگه ناجور آتیز دیمه؟ منام خدا آتم احمد ظاهر ناجور من یش یخش مقصد نظر و کیفیت هم بو مسئولتن که در بزن مسئول بس فکر کلمه بهتر را ده چون که اکثر مردم که باشه شرکت های خارجی یا ترکی دولدن کل بکن مانا شازر هم نیچی ایشلار بارده بزن قول بستایگه که اولرده وزو بیاتی بته بزن دوبارتن چوبتن یلتم نصب کلا بزولگه Maymunalik najjorlar oxirgi yillarda bu kasbga yuz keltirganlar soni ko'p deb aytadilar. Bu haqda najjorlardan Ne'matullo. Najjorlik ko'p aytdi. Shu bilan dastgoh va shundan texnologiyalar ko'p aytdi. Masalan, najjor ham nom xudo ko'p aytdi. Oxirgi yillarda PVC oti bilan xorijiy kilkin va eshiklar shaharda rivojlanmoqda. Ammo najjorlar ularning ishlariga bu ta'sir qilmaganini aytadilar. Maymunalik najjorlarga ko'ra, PVC'dan tayyorlanayotgan eshik va kilkin cho'pdek turli dizaynlarda tayyorlanmagani uchun odamlar yog'ochni yaxshi yoqtiradi. Masalan, bu masala ekan, bu kayfiyatni bermaydi. Sodda, bu dizaynroq o'tsatamiz desa, bu dizayn bo'lmaydi o'pirsa. Bu cho'pdan har raqam dizayn tarasa, bo'ladi o'sha kayfiyati ham ziyodda. Yog'och va PVC har bir yaxshilik va bir-biridan farqli tomonlari bor. Shu bois har kim o'z zavq imkoniyatiga qarab bundan tuzatishga qaror olishadi. Qosim Sabg'atullo Yeşilleri şu yüpüpsülerden kılmıyor. Yüpüpsüle yakışır. Ne salı işgarga buradı, ne bir çangı dülak buradı, ne bunlar. Kımmalli kılar yendi. İktisatı çöpüle baran. Ama bir katar ahali işki sanat rivajlanışı için yokoştan terörlenetken eşik ve kilkinin alışke kızlıkkalarını sebep kılıp kursatadılar. Bu hakta Maymunalik Ahmet Feruz. Meni o'zimda aloqam shu najjorlarnikidan xohlayman chunki bobo ajdodimizdan qolgan shu cho'p yaxshi narsadi. O'z vatanimizga ham foydasi bor, o'z vatanimizdan chiqadi, shu yerga tuzaladi, shu yerga imkoni bor. Pul ham ketmaydi dashka, iqtisodi ham sayi, g'aribni moli shu bilan cho'pni xohlaymiz. Ayrim najjorlar birta tuzat deb farmoyish berishlariga qaramay, o'zlari ham sotish uchun tayyorlab qo'yadilar. Bu endi bozorida yana tirmo sari oladilar, mardim, dashmardim oladi. Buni yetib tuzatib qo'ygansiz. Ha, yet baroy yetib tuzatib qo'ydim, tuzatdi. Termozar shot bosadi. O'zi ish kelib turam, ro'zgor o'tami? Bo'ladi ana, ne voy voy, ne voy voy, nima ekan dana shu maqsad. Nimalar tuzatasiz ko'proq? Ko'proq shu yeshik tuzatasiz, bozor yeshik tuzatasiz. Metrini qancha sotasiz endi ularga? Ular donavas, mana shu yeshikni bizlar 2000 sotadi bardim. Nima shu kilkinda shu? Shuni kilkin aytamiz. Yeshik qandoq? Yeshikda ham har raqam bo'da metrga farq qiladi. 2000 ham bo'l, 2000 ham bo'l, 1800 ham bo'l. Nazarga yeshikka qarab. Ularning ko'proq mushtarilarini qishloqliklar tashkil beradi. Bu qatlam ishlaridan umuman rozi. Ammo oxirgi yillarda bu viloyatning atrof hududlari bir oz noqaror bo'lib, aholi uy joyidan ovora bo'layotgani ularning ishlarini ham beta'sir qoldirmagan.
نجارلر حکومت ایچکی صناعتنی رواجو چون توجه قلشنی سورماخته. اما شونگه قرمستان افغانستان حکومت رهبریت سطده ایچکی صناعت رواجو چون کته اعتبار برلیاتگانه تاکید لنب کلماخته. شفی بگغل بی بی سی میمنه. سیز بی بی سی ازبیخ خزمتنی تنگنماخته سیندیسا نوبتتاکی رادیو کتاب دستوره. Hamon yodida oyjonisi uning tani lat yemasin deb baxtdagi uylari tomida qandoq qichqirgan, uni arzimas bo'lsa-da o'sha ilk jasoratdan qaytarmoqchi bo'lgan va o'sha qichqiriq tufayli u o'lishiga sal qolgan edi. U achinish va dahshatdan bir seskanib tushdi. Oyisiga va oyisiga o'xshab o'zidagi ruhiy uchqunni alangaga aylantira olmay, dunyoni tark etayotganlarga achinib, ayol qismati oldida dahshatga tushdi. Ne demak xotin? Ha, bu dunyo deganda gap, buni aytsang, aytmasang, u o'zligini tark etmaydi. Sening sabsitalaring faqat ziyon yetkazishi mumkin. Masalan, bitta nonni olib orqangga yashirdi. Hech qachon, hech kimga bermayman ham, ko'rsatmayman ham, deb aytib ko'r. Sen xasislik qilganing sayin odamlar nonga tashna bo'lishadi. Yalinib yolvorishga, ta'qib etishga, haqorat qilishga tushadilar. Xuddi shunday, sen xotinga boshqalardan yashirin deb buyurganing sayin, uni istovchilar ko'payadi. Uning o'zi ham odamlarga ko'rinish berishga mushtoq bo'ladi. Zero, man etilgan narsa insonni o'ziga jazb etadi. Sen tinch, osuda o'ltiribman deb o'ylaysan. Lekin o'z atrofingda o'z qo'ling bilan ixtiroslar olovini yoqqaningdan bexabarsan. Uning qalbiga ezgulik urug'i sochilgan bo'lsa, man etsang etmasang u ezgulik yo'lidan boradi. Bas ovora bo'lmay qo'ya qol. Magar aksincha bo'lsa, baribir u o'z aytganidan qolmaydi. Sening ta'qiblaring uning xohishlarini kuchaytiradi xolos. Sen kecha kunduz bahs qilib uni tuzatmoqchi bo'lasan. O'z qo'ling ila uning balchig'ini artmoqchi bo'lasan. Holbuki bu sinov senga bejiz berilmagan. Uning ko'magida o'z balchig'ingni artgin deb berilgan. Uning dashnomlarini qabul qil, ko'ngliga yo'l top, mehri oqibating ila uni orasta ayla. Illo erkaklarga xos rashk balosidan forig bo'lgaysin. Deyilmish kim, erkaklar ayollardan yuqori turgay. Johillar chindan ham ayollardan yuqori turadi. Nega kim, ular dag'al va bag'ritoshdirlar. Ularda rahim shafqat, mehr muhabbat, himmat xayrxohlik oz bo'ladi. Ularning tabiatida hayvoniyat hokim. Zero muhabbat va muruvvat insoniydir. Jahl va xirs hayvoniy. Bo'yli erkaklardan aql va yurak sohibi bo'lmish ayollar ko'p karra ustun. Jaloliddin Rumiy o'z umrining oxirida shogirdlari savoliga shundoq javob bergan edi. Holbuki u davrda xotinlarni asiralardek asoratda tutishar, ularning so'zi na xudo na qozi oldida inobatga o'tar. Ular yuz ochib odamlar oldiga chiqisha olmas, kiborlarning haramlarida o'nlab xotinlar, yuzlab cho'rlar bo'lgani holda kambag'allar qalinga pullari yetmay umr bo'yi bo'ydoq o'tishardi. Xullas, yolg'iz islom olamida emas, nasroniylashgan mag'rib mamlakatlarida ham xotin odam sanalmasdi. Asror kotiblari uning so'zlarini fihi mo fihi, ya'ni bunda neki bor esa o'sha mavjud deb atalgan vazlar kitobiga darj etishgan edi. U Larendada onasiga ochilgan qabr boshida ham va hattoki undan ancha keyin kunyoda qalbining gavhari bo'lmuş gavhar xotinni yashirgan tuproq tepasida ham bu so'zlarni bilmasdi. Lekin o'shalar uning aziz g'oyiblari, ularni u umr bo'yi urug'dek yer yuziga sochdi. Keyin fikr bo'lib ko'karib chiqishdi. Ko'p yillardan so'ng shogirdlari qo'llari qaltirab, shiddatkor ruhdan yuraklari pokillab bu so'zlarni Samarqandning oppoq qog'oziga tushirishdi. Chaqimchilik. Larendadagi sulton noibi Amir Muso Mumini xotinning dafn marosimida faol qatnashdi. Sultonul ulamoni bir necha muddat o'z holiga qo'yib, bir kuni bir necha yaqin mahramlar bilan uning huzurida hozir bo'ldi.
Agar hazratim izin bersalar, marhumaning qabri ustida sog'ona tiklasak, albatta islom olami sultonul ulamosining zavjai muhtaramalariga munosib hashamatli maqbara emas, balki amir xazinasining qurbi yetkudek daxma degan taklifni o'rtaga soldi. Jaloliddin darhol otam taklifni rad etsa kerak deb o'yladi. Chunki otasi umr bo'yi hukmdorlarning ihson marhamatini harom hisoblardi. Lekin u yanglishdi. Otasi rozilik berdi. Aftidan o'g'li va xotinining o'limi sultonul ulamoni ancha yumshatgan edi. O'z qo'li ostidagi shaharda shundoq mashhur ulamo va voizning yashayotgandan faxrlanib yuruvchi Amir Muso bu kor xayrni bekorga qilmadi. Endi deb o'ylardi u. Sultonul ulamo shundoq aziz qabrlarini tashlab hech qayoqqa jilmaydi. Lekin ish boshqacha bo'lib chiqdi. Har bir saroyning, hattoki eng kichik saroyning ham ichki hayot ma'nosini ig'vo va chaqimchilik tashkil etadi. Jangchi va soddadil turk amir Muso ig'vo va chaqimchilikka to'qat qila olmasa-da, uning saroyi bulardan xoli emasdi. Sulton noibi yolg'iz jangchi emas, balki hukmdor, ya'ni siyosatchi ham edi. Binobarin har kuni g'ing demay zahar zaqqum yutishga ham hozir edi. Yo'qsa zahar zaqqum nari tursin, boshqa balo battarlarni ham yutishga hozir bo'lgan o'zga bir epchil uning o'rnini ilib ketishi hech gap emasdi. Amir xazinasining salkam yarmi xarjlanib, Mumina xotin qabri ustida tiklangan sog'ona. U hozir ham o'sha qabr ustida turibdi, poytaxtga a'lo hazrat nomiga yuboriladigan chaqiqnoma uchun yaxshi dastak bo'ldi. U o'zga chaqiqnomalardek xila savodsizlik bilan tuzilgan esa-da, g'oyat taqvodorlik bilan bitilgan edi. Balx shahridan Rum tuprog'iga bu yurtni o'z sharofati nuri ila munavvar aylamak uchun Sulton ulamo Bahouddin Valad hazratlari tashrif buyurmishlar. Ammo sultonul davronimiz bundan bexabardirlar. Illo ul hazratning quli va noibi bo'lmuş Amir Muso sultonul ulamoni Larendada kuch ila saqlab unga deb madrasa qurdi. Uning yaqinda vafot etgan zaifasi qabr ustida katta sarfu xarajatlar ila sog'ona ko'tardi. Amirning bu qilmishi bunga dalolatdir kim Alo hazratning bu quli podshoh g'azabidan qo'rqmagay. Har kuni ertalab maktub va chaqiqnomalarni o'qishni odat etgan Aloyiddin Kayqubot birinchi bundan shundoq g'azabga keldiki, vazir oraga tushmaganda Amir Muso boshidan ajrashi muqarrar edi. Vazir xufiyalar orqali tekshirib ko'raylik, keyin bir to'xtamga kelarmiz, deb sultonni tinchitdi. Bir haftadan so'ng noyib uyiga sultondan chopar kelib, unga charm naychaga solinib sulton mehri bilan surg'ichlangan maktubni uzatdi. Amir Muso maktubni avval boshiga qo'yib, keyin muhrni o'pdi. So'ng o'qish uchun uni qoziga berdi. Qozi maktubga ko'z yugurtirib, ola kula ko'zlari bilan amirga boqdi. Go'yo uning qarshisida jonli odam emas, jonsiz bir jism turgandek edi. Nechuk jur'at etding, deb yozardi sulton. Avliyo qadam ranjida etsa-yu, sen xabar aylamasang, bundoq parishon xotirlik ila beparvolikni Alloh ma'zur tutmagay. Naryog'ini Muso eshitmadi. Shubhasiz, sulton maktubida so'z uning hayot mamoti ustida borardi. Muso jang maydonlarida ne-ne o'limlarga duch kelmagan, ammo jangda jasorat boshqa-yu, hukmdor qarshisida jasorat boshqa. Turk saljuqlar odatiga ko'ra jumla mulozim va arkoni davlat o'zini shariat hukmiga musallam deb bilguvchi ozod dehqonlardan farqli o'laroq sultonning qullari sanalar, ularning mol-mulki, or-nomusi, hayot mamoti o'shaning irodasiga bog'liq bo'lar edi. Kunim bitti deb o'ylagan Amir Muso so'nggi bor oq fotiha olish uchun sultonul ulamo huzuriga oshiqdi. Zero sultonning qahr g'azabiga duchor bo'lishda uning ham hissasi bor edi. Kunyoga xabar qilaylik, deb Amir Muso necha bor ishorat etsa-da, sultonul ulamo ray qilmagan edi.
radio kitob dasturi edi. Aziz tinglovchilar, Afg'oniston mintaqa va jahon yangiliklaridan ogoh bo'lish uchun BBC Facebook sahifasiga ham murojaat qiling. Hamda bu sahifada Afg'oniston mintaqa va jahonga oid qisqa videolarni ham tomosha qilishingiz mumkin. Shu bilan barnomamiz ham shu yerda o'z nihoyasiga yetadi. Kobul studiyasidan men Fazil Ahmad Yalg'uz ijodiy jamoamiz nomidan sizlar bilan xayrlashib qolaman. Erta ayni soat va to'lqinlarda uchrashguncha sog'u salomat bo'ling.